aristokratlar jamoasini navbatdagi konsertidan mana maza qilib dam olib chiqdik. Mana ko'rib turibsizlar, tomoshabin zallari to'la yoshlarimiz. Asosan zal to'la yoshlarimiz. Yoshlarimizga bir qanaqadir bir kayfiyatini ko'tarish uchun va har bir hazilni ketida oxirida bir jiddiy so'zlarni aytib sayqallashib boryapti aristokratlar jamoasi. Nima bilan? Zamonaviylik bilan birgalikda bugungi kunni muammolarini, bugungi kunni talabini ham qo'shib yoshlarga kulgi orqali chiroyli bir o'zlarini chiqishlari bilan ko'rsatayotgan ekanlar. Ularga omad tilaymiz. Bundan keyingi chiqishlari bundanda go'zal bo'lsin. Bolalarimizga ko'z tegmasin. Mana shu ijodkorlar kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan shuncha ijod qilgan ekan, bularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Albatta kamchilik bo'lishi mumkin. Ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Lekin bularni hozir yutuqlarini ko'rib xursand bo'lyapman. O'tgan yilga qaraganda yana ham chiroyli, yana ham sayqallasin. Yana ham xalqimiz uchun, yurtimiz uchun, vatanimiz uchun xizmat qilayotgan ekan. Omadini bersin deyman bularga. Hey, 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 hey
Endi Jahongir odam tepaga chiqib qolguncha nima va'dalar bermaydi? Bola yuringlar, mana qishlog'imizda uchib o'tamiz. Bizni qishloqda shunaqa, tepadan kimdir kelsa, sirasi daraxtlar o'sib chiqadi. Ey bolalar, yuringlar unda meni qishloq tepasidan uchib o'tinglar, chat chat chat. Nimaga, nimaga? Aytyapti mana tepadan kimdir. Akaga. Ketdi, bu yer qaraymiz. Hali ketdi, bu yer qaraymiz. Opa, rahmat, zo'r bo'ldi. Rahmat. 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 Rahmat.